Bitta kızımızı doğru topdilar. Mani yordamchi qizlarim bozordan kelishdi hozir. Hozir bu sovg'alar mani onlayn kursimdagi o'quvchilarim uchun non tez orada. Xudo xolasa onlayn kursimdagi o'quvchilarimizga shunaqa hadyalar olishga boramiz. Undan tashqari obyazatelno sizlarga ham, mani prosta obunachilarimga ham, mani kursiyashka qizlarimga. Hozircha nimani bu yerda sizlarga aytib bermoqchiman? Bilasizlar, mani uje 25 mingtadan ko'p onlayn kursda o'quvchilarim bor va hozirda aynan boshlanishiga Toshkentda yashaydigan, istiqomat qiladigan onlayn kursdagi o'quvchilarimiz ichidan har hafta bitta aktiv qizimizdan tanlab olaman. To'y aktiv deganda qanaqa? Ular shu onlayn kursimizda narsalar pishirgan bo'lishlari kerak, platni retseptlardan. To'y pishirib uylar xursand qilgan bo'lishligi kerak. O'zimizdan общий chatimiz bor. O'sha yerga rasman tashlab berishadi va bitta qizimizni oldilariga har hafta, har yakshanba kuni men borib, men tarafdan sertifikat qizni bayichadi va shunaqa sovg'alarni bittasini hadya qilib olib boraman. Nima deb o'ylaysizlar? Ertaga kim uyiga boraman?